Men mijozlar ko'zi bilan qanday ishlayman? Tayyor aksessuarni olib, доставка qilib yuboraman. Aslida men qanday ishlayman? Mijozlar bilan soatlab suhbatlashib, yuzlariga, ranglariga, kiyimlariga tushadigan aksessuarni tanlashaman. Ba'zida juda ham injiq mijozlarga duch kelaman. 50% to'lov olganimdan so'ng 45 gradus issiqda bozorga borib kelaman. 2-3 soat toshlarni qidiraman, ranglarini topolmay qolaman. Ba'zida og'ir toshlarni ko'tarib uyga kelaman va tosh yetmay qolsa, bitta dona detal uchun issiqda bozorga borib kelishga majbur bo'laman yoki доставка qildiraman. Har bitta aksessuar uchun bir kundan 7 kungacha vaqt sarflayman. Ba'zan ko'zim va bo'ynim og'rib ketadi. Juda ham charchaganimdan jahrdor bo'lib qolaman. Charchaganim uchun sababsiz yig'layman. Soatlab depressiyaga tushib qolaman va o'zimga kelib, mijozlarim zakazlarini tayyorlashga kirishib ketaman. Yangi aksessuarlarni съёмка qilish uchun kiyim buyurtma beraman, salonga boraman, studiyaga boraman, mobilograf keladi va 4-5 soatlab съёмка qilamiz. Mijozga jo'natishdan oldin uni sinmaydigan, toshlar to'kilmaydigan qilib упаковка qilib, keyin доставка qilib yuboraman. Sizga oson ko'ringan narsani orqasida qancha mehnat borligini bilmaysiz. Sahifamga obuna bo'lishni unutmang. Sahifamda undan ham qiziqarli ma'lumotlarni olishingiz mumkin.